Albattagi savol. Ustoz, bir qizni ota-onasi ko'ngli bo'lmagan bir yigitga turmushga chiqishga majbur qilishmoqda. Lekin u qizning boshqa bolada ko'ngli bor va o'sha bolaga uzatishlarini so'rab qat'iy turib olgan. Aks holda o'z joniga qasd qilishini aytmoqda. Ammo shunda ham qizni ota-onasi uni o'sha bolaga turmushga berishga qat'iy qaror qilib turib olishgan. Ushbu vaziyatda o'sha qiz va uning ota-onasi qanday yo'l tutgani afzal? بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أتا قزنا وز خخلا مجان يجي تيا مجبر له بيرش جائز مس جائز بوميد بو نرسة الله تن تخبى قلش كري بو بر عمر لك حياة وقت إن شاء الله نرسة مس شو نبغى إنك وز خخلا ما يديجان كشي بلان خالص يعني خالص مثلا شو نتيجة سند مجبر قلش جائز بوميد بو كوب مثلا أجرش لارو هكذا gohida sababi shu bo'lishi mumkin. Ya'ni ota-onasi majburlagan qizni xohlamagan yigitga turmushga chiqishiga. Va shu sababli keyin hayot masalan uzoqqa bormasligi mumkin. Shuning uchun shariatda bu narsa qaytariladi. Ya'ni Ibn Majo rahimahullohning sunanlarida bir hadis keladi. Bir ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga kelib, "Otam meni amakimni o'g'liga men o'zim norozi bo'lgan holatda nikohlab qo'ydi" deb shikoyat qilib boradi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ja'alil amra ilayha dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ishni kimni o'ziga topshirib qo'yadi? Ayolni o'ziga topshirib qo'yadi. Ya'ni xohlasang otang nikohini xohlasang shunga rozi bo'lishi mumkin, xohlamasang nikohni fasx qilishga haqqing bor dedi. Ya'ni ishni o'ziga topshirib qo'yadi. Shunda aytadilarki, qad ajastu ma sana'a abi. Otamning qilgan ishiga bo'ldi roziman. Roziman dedi. Faqat ayollar bilib qo'ysinki, otalarning qo'lida hech narsa yo'q. Ya'ni bu qizlarni majburlab berish otalarning haqqi emas ekanligini bildirib qo'yish uchun shuni qildim deganlar. Shu ma'noda hadis kelgan Sunan ibn Majada. Demak, aslida majbur qilishga haqqi yo'q. Hatto ulamolar nikohni sahih bo'lish shartlaridan bittasi ikki tomonning roziligi deyishadi. U norozi bo'lgan holatda bersa nikoh sahih bo'lmaydi. Nikoh sahih bo'ladi desak ham aytganimizdek, nima haqqi bo'ladi? O'zini bildirmasdan, bir og'iz aytmasdan qizga ota shunday ikkita guvohni olib kelib turib birovga berib yuborsa qizini, qizida ixtiyor bo'ladi. Yo'q, men nikohda yashamayman, nikohni buzaman deyishga haqqi bo'ladi. Bu bir tomoni. Xo'p, ikkinchi tomoni endi ayollarga yoki qizlarga aytiladigan nima? Agar ota modomki dindor bo'lsa, ota dindor bo'lsa va ota nima shunga turmushga chiqasan deb aytayotgan yigit ham bir dindor yigit bo'ladigan bo'lsa, shunchaki xohlamayapti. Ya'ni ko'ngli xohlamayapti xolos. Yo'q, yoqtirmayapti. Undan ko'ra boshqasiga tegaman deyapti va hokazo. Shunaqa holatlarda ota-onani aytganini qilgani yaxshi. To'g'ri, majbur emas qiz. Majbur emas, lekin ota-ona doimo farzandiga yaxshilikni xohlaydi. Bo'lib ham dindor bo'ladigan bo'lsa, mana shunga tekkin degan bo'lsa, o'zi bekorga vali qilinmagan. Vali tayin qilingan yozi ayol o'zini o'zi masalan turmushga berish shariatimizda aksar ulamolar nazdida haqqi yo'q. Mabodo o'zini o'zi masalan nikohlasa ham nikoh sahih bo'lmaydi deydi. Vali shart deydi. Shu vali shart qilinish hikmatlaridan bittasi ayol aldanadi. Ikki og'iz shirin so'zga masalan aldanishi bor, boshqasi bor. Vali shu uchun vali qilingan, qarab masalan kelgan yigit, so'rab kelgan yigit haqiqatda qiziga mosmi, munosibmi, munosib emasmi, mana buni surishtirib boshla qilib, ko'pincha bu narsalarni masalan erkaklar yaxshi ajratadi. Shuning uchun valini nimasi shart qilingan shariatda. Agar dindor bo'layotgan bo'lsa, mayli nafsidan kechib bo'lsa ham otasini shu Alloh uchun shu otamni rozi qilish, mayli men xohlamayapman-u. Shu ham bir nima bo'ladi? Allohning nazdidagi bir qilgan solih amali bo'lib qoladi bu ayolni. O'zini nafsi xohlamasa ham, modomki dindor bo'lsa va otasi shu shunga tegasan deb turib olyapti, shu otamni rozi qilay, onamni rozi qilay deb tegadigan bo'lsa, nafsidan kechib bo'lsa ham tegadigan bo'lsa, inshaalloh hayoti davomida yaxshilik topadi. Mana bu tarafga ham nima qilish kerak? To'g'ri, aslida aytganimizdek, majbur emas. Lekin otasi dindor bo'lib, dindorga beraman deyotgan bo'lsa, bosh tortmasin. Endi gohida ota o'zi uncha dindor bo'lmaydi, dindan uzoqroq bo'ladi. Dindorlar so'rab kelsa bermaydi, fosiqroq bo'lgan, dunyosi bo'lgan boshqalarga beramiz deb turgan bo'lsa, mana shuna paytda endi qattiq tursin. Yo'q, shuna paytda o'zini haqqini talab qilib qattiq turishi mumkin. Yo, men tegmayman deb turib, masalan, bo'lib aqidasi buzuq bo'lsa, yoki bo'lmasa aytganimizdek o'zi fosiq bo'lsa va hokazo, ertaga kuni nima bo'ladi, farzandim tarbiyalari nima bo'ladi deb o'zini haqqini qattiq talab qilib turibsa, u paytda uni ham endi hikmat talab qilish kerak albatta. Hikmat yo'l bilan boshqa qilib yo o'zi tushuntirishga harakat qilsin. Bu masala boshqa bir otasiga so'zi uchun mumkin bo'lgan boshqalarni origa qo'yib, albatta buni orasida duo qilib boshqa qilib
iloji boricha u dindan uzoq bo'lgan kishiga nima qilmasin, tegmasin deyiladi. O'sha haqqini talab qilsa bo'ladi. Shunday holatda ayol kishi, vallohu alam.